Yo'llarda har kuni sodir bo'layotgan turli hodisalar, holatlar haqidagi videolarni, xabarlarni televizor, radio yoki internet tarmoqlari orqali kuzatib turamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Qorako'l tumanida Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi yana bir Cobalt rusumli transport vositasiga shikast yetkazib, xodimlarning qonuniy talabiga, ya'ni to'xtash to'g'risidagi ishoralarga bo'ysunmasdan qochib ketganligi aks etgan videolar tarqaldi. Voqea tafsilotlari quyidagicha. Joriy yilning 28-noyabr kuni soat 13:00 larda Qorako'l tumani markaziy dehqon bozori ro'parasida profilaktik inspektor boshqaruvida bo'lgan Cobalt rusumli avtomobilning orqa tomonidan yana bir Cobalt rusumli davlat raqam belgisi bo'lmagan avtomobil kelib to'qnashgan. Profilaktik inspektor transportdan tushgan vaqtda yo'l transport hodisasini sodir etgan haydovchi voqea joyidan qochishga uringan. To'xtash haqidagi ishoralarga ham qaramasdan haydovchi old tomonda to'xtab turgan transport vositasiga shikast yetkazib, voqea joyidan qochib ketgan. Surishtiruv harakatlari davomida qoidabuzar 1989-yilda tug'ilgan Qorako'l tumanida yashovchi fuqaro ekanligi, uning Cobalt avtomobili esa Olot tumanida qoldirib ketilganligi aniqlandi va transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda hamda tuman prokuraturasi xodimlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, Qamchiq dovonida to'xtatilgan Isuzu rusumli yuk avtomobilida ko'p miqdorda pirotexnika vositalari olib ketilayotganligi aniqlandi. 2022 yil 28-noyabr kuni soat 21:40 larda Qamchiq dovonida joylashgan Namangan yo'l patrul xizmati maskanida sohaviy xizmatlar bilan hamkorlikdagi tezkor tadbir davomida yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan Vodiy Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Isuzu rusumli yuk avtomobili to'xtatilib, yukxonasi tekshirilganda 21 dona katta qutularga solingan turli xildagi umumiy soni 269 ming dona bo'lgan pirotexnika vositalari olib ketilayotganligi aniqlandi. Holat tegishli tartibda rasmiylashtirilib, haydovchi va aniqlangan pirotexnika vositalari bojxona boshqarmasining kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlariga topshirildi. Yo'llarda xodimlar tomonidan tekshiruvlar davom etmoqda. Barcha yo'l harakati qatnashchilaridan belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.